assalomu alaykum do'stlar, vokabulary mavzusidan bugun uyga tegishli bo'lgan so'zlarni ko'rib o'tamiz. Ingliz tilida uy house deyilar ekan. House, a house, parts of a house degani uyning qismlari. Parts degani qismlar. Endi общий o'rganishni tom qismidan boshlaymiz. Hamma narsani endi bosh qismidan boshlagan yaxshi. Shuning uchun tom ingliz tilida roof bo'ladi. Roof. Buni ko'chaga chiqqaninglarda любой bitta uyni tomiga ko'zingiz tushsa, roof, roof deb qaytaringlar. Chunki shunda to'g'rirog'i ham qaytaringlar, ham shunda qaraganinglarda xayolingizga tom degan so'z emas, roof degan so'zni keltirishga harakat qilinglar. Sababi shunda ingliz tilida o'ylashni boshlaysizlar. Ingliz tilida o'ylashni boshlasangiz, uje gapira olishingiz ham tezlashadi. Speaking ila ya'ni chiqadi. Keyingi so'zimiz bu oyna. Uyni oynasi window bo'ladi. Window. Mana window. Endi bitta hozir sizlarga qo'shimcha ma'lumot. Mana shu windowni olasizlar-da. Mana mana bu partisni olib tashlaymiz. Masalan, olib tashlaymiz deb buni olib tashlaymiz partisida. O'rniga windowni qo'yamiz. Masalan, windowni qo'yamiz. Shunda window of a house. Uyni oynasi degan so'z kelib chiqadi. Bu mayli o'zi boshqa mavzu, prosta sizlarga ma'lumot bo'lish uchun yoki qaytarish uchun aytib ketaman. Balkon, balcony bo'ladi. Balcony. Eshik, door, door asosiy kiriladigan joy. Letter box bu xat keladigan quti degani. Bizda rivojlanmagan unchalik, SSR paytida bo'lgan, hozir unchalik rivojlanmagan. Lekin chet ellarda ko'p. Letter box. Box degani quti, letter degani xat. Mailbox ham deyiladi, mail ham xat degani. Endi path, path degani yo'lak, yo'lka degani. Driveway mashina yuradigan joy, mashina yuradigan yo'l driveway deb nomlanadi. Car mashina, garage garaj. Bu juda ham sodda tushuntirilgan. Hozir keyingi misollarda yana boshqa so'zlarni ko'ramiz. Attic. Attic degani bolxona bo'ladi, o'zbekchasiga bolxona. 3-etaj, 3-etaj emas, uzr, adashdim. Asosan uyni tom qismiga quriladigan xonalar shu attic deb nomlanadi. Bizani shevida bolxona deyiladi. Endi sizlarda qanaqa bilmadim. Keyingisi chimney. Chimney, chimney degani bu morikon, dudboron. Qisqa qilib aytganda tutun chiqadigan narsa, tutun chiqadigan joy. Roof yana shu tom, bathroom cho'miladigan joy, cho'miladigan xona, yuvinadigan xona. Kitchen oshxona. Garden bog' degani. Living room hamma o'tirib shu choy ichadigan yoki gaplashib o'tiradigan joy living room bo'ladi. Bedroom bo'lsa yotoqxona. Endi yana ham ko'proq misollar. Hop, door knobdan boshlaymiz. Mana door knob debdi mana bu yerda. Eshikni mana ruchkasi bor-ku, shu door knob deyiladi. Door eshik. Mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangizlar mailbox degan. Birinchisida letter box edi. Keyin pavement debdi. Birinchisida path degan edi. Pavement degani ham yo'lak degani. Yo'l, yo'lak. Ikkalasini ham aytursangizlar bo'ladi. Xolasangizlar path, xolasangizlar pavement. Keyingisi mana bosh. Bosh degani butta degani. Loan, loan degani o't degani. O't, maysa. Dog house, kuchuk uyi. Roof, tom, tree, daraxt, chimney yana o'sha dudboron, window oyna, fence degani to'siq, reshotka degani. Flower gul, garden yana o'sha bog'. Endi bu yerda mana hamma qismlarini uyi aytib chiqqan. Birinchisi attic. Attic. Mana uyi tom qismiga qurilgan joy, qurilgan xona. Bedroom yotoqxona. Mana yotoqxona bedroom. Hop, uchinchisi bathroom, bathroom yuvinadigan xona. To'rtinchisi nursery room. Bolalar yotadigan joyi. Bolalar yotadigan joy. Beshinchisi home office. Home office mana kompyuterlar turibdi, ko'rayotgan bo'lsangizlar. Oltinchisi living room. Ya'ni shu o'tirib gaplashib o'tiradigan asosiy joy, o'tiradigan joy. 7-inchisi
Dining room. Ovqatlanadigan xona. 8-inchisi nima ekan? Kitchen. Gaz plita, mikrovolnovka turibdi mana. 9-inchisi qani topinglar-chi nima deb o'ylaysizlar shuni? Mana nima turibdi mana bular? Kiyimlar. Mana nima? Kiriyadigan mashina. Laundry room. Laundry desanglar ham bo'ladi, laundry room desanglar ham bo'ladi. Kiriyadigan xona degani. 10-inchisi basement. Basement. O, bilardlari bor ekanmi? Ayt, mana bitta o'choqli. Mana bilardi. Basement degani podval degani. 11-inchisi garage. Ya'ni garage.